tutsa. Hey? Yakında bu yıl azırak semirip kaldın mı ya? Bırak hoş haber var mı? Vay ya. Kasam kosakların küplü gitip de okudu balvadaklar. Vay men semirmedim. Bu degancha qo'saq ko'pigi. Sizlar uchun mendek bo'lgan bo'lsanglar, men qo'sqoladi uchun 9 oylik bola bordek turadi. Voy nemish oldu bizga bir digina. Shundaymi adaş? Yo'ldishing bilan biranim deyishib qolmagansan? Voy yoqay, sal turib deb biray. Hey adaş, Farida men choyxona topolay. Voy topolaydi, men adresini shunchalik aniq deb bergan. Hey qizlar, yili Farida kelgandichu, uning yaxshi maslahatlarni beraylikmi? Chet ellarda o'qiyman deb, bu yerdan qoida usullarini toz o'qimaydi. Yaxshi yo'l ko'rsatayli bo'lamdi. Shunday qilayli. Bo'lmasa-chi o'g'il taraf nima qildi? Shuni qilib oltamiz yana. Ay qizlar, o'g'ilsan ba'zi odamlar qizining mehmini kechlikka o'g'il to'yga berib qolsa, ay jo'z qara, pul oldi ekan deydi-ku. Bu faqat qismanlik-ku. Ham sharoitiga beqib ish qildigan gapda endi. Ay qizlar, Farida xushvo'z bo'ldi-jimi? Nimaga? Hey, hech kichik emas, 30 ni oshdi. O'g'ilsam o'g'il tarafchi shunda qo'lilikda bak ishlarmish. Hey qizlar, shuni qaraganda-chi, bek kichik to'y qilmaysa, cho'nglab to'y qilsin bek baxti kelamdi nima? Hey lekin men anladim. Cho'ng joyda-chi qaranglar, shunda jiq narsalarni akirib yutibdimish, qatnashganlarim hayron qopdi deydi-ku. Hey qizlar, bo'lsa qiz tarafning hurmatini qilgan yetmaydi. Lekin sharoiti bo'lmasa, shu yotgan qilib qizdigan gapda endi. Faraz, necha kun oldida mush Undidorda to'yliq to'g'risida bir mazmunlarni ko'rib qoldim. Mush shahar aholilarining eng yuqori to'yligi 30 ming yuandan, yez bozorlarning 25 ming yuandan ishib ketmasi kerakka. Agar qiz taraf buningga qo'shilmay yuqori talab qo'ysa, jarimon qo'yildi deb. Voy, endi bu ish chiqdimi? Hey, biz endi vaqtida arga tegib olibdik-chimi? Uni bir deyapti. Qanday ahvoling? Yaxshi, ahvoling yaxshi. O'dirsiz, yaxshimi? Ajab uzun vaqtda ko'rishdik. Qanday to'y tayyorlig'ini kutib qolgan. Xilib kutib qoldi. Adaş, sen kelgan seni shu bir izlab bo'lamidi? Beksiyat bo'ldi qopimig'injimi? Voy jinim adaş, unda demanglarchi. Sizlarni bek avvar qildim. Mana uni buni degicha qara, yana 10 kedikasinichi men xotinlar dunyosini qo'shib olmiz. Odam ajab bir qism bo'lib qoldi-ki. Bo'pmi, mush opamni o'ylasam, ko'nglim yerim bo'ldi. Voy, ayni vaqt uchun men shunday bo'lgan. Keyin degan kunib ketdi ekansa, "Uyimda burroq to'y qilmaganman" deb qolsa tehi. Voy shuni deyman. Voy xinin, sen to'y qilib chiqara jiroq ye ketmaysan. Ay yin tutadigan uying uchun opangning uyiga shunday yaqinka. Qolsang cho'yga kunda bora olaysan emasmi? Mening tushganligimcha opamlarning uyidalar. Ey adaş, sen tushda uyingda tomoq etmamsan? Ay iring nereden tomoq yeydi? Opsink yeydi. Bu bo'lmabdi. Adaş, bu ish qilganing faqat bo'lmabdi-jimi? Uydigan bir vaqt osh yetmasa, uyning mehri bo'landi qizlar. Tova adaş, qiziq ekansa. Voy bo'lmaydigan nari va. Voy, bolam opamning uyida tursa, opamga tug'ib beribdi-kan bu bolani. Beribdi budim. Ay mening qiyin opamchi qara, mening bolamni boqmagan bilan o'zining qizining bolasini yolab yiqyotdi. Tok ko'ngli kelar demaydi meni oldimda. Voy, bu navramdan tatliqligini deb suyib ketishibdi taxi. Jinim do'stlarim, sizlarga deb bermoqchi bo'lgan qo'saq ko'pigi uchun mana mushu. Mening qo'sqim mushunday ishlar uchun yo'g'nayotdi. Voy adaş, mushishmiti. Shundaymi adaş, mushishmiti. Jinim adaş, sen maqchan piyozli qilib, qiynanamga olib bersam xotirjam bo'lmayman deb qochirib, o'zingning onasini qiyshiq ishtirib berayotgansa tayinli. Shunday. Endi bumi yo'q emas. Baş tuqqan vaqtimda boqmadi emas, boqdi. Lekin şu an kichikkina balığı ısıtgan tomoqni berib qolammi, sovuq sut ishqizib qolammi deb mush ansirab opamning uyiga olib qo'ydim qara. Lekin qarab baqsam, bo'ldi qishning pirigi emasmi? O'zining qizining bolasini beqib samadib top taqlatdi. To'g'ri, shuning uchun do'stlarim, sen hamma ishni to'g'ri tushunib, hammadan yo'l qo'yaversang, men boshqalarga qara, bizni bir nozik qalbning balig'ini unutib qoldik emasmi? Voy rost deysan adaş, mush ba'zi qiynaplarmichu, qizning bolasini yevvog'ida qilib beqib, o'g'ilning bolasini qudilirga ishtirib qo'ydi ekan. Mush nechisi bir bo'lib choyda o'ltirib, bir-birsiga yo'l ko'rsatishib, voy nevr vaqtsa qerib ketimiz, nevr deganicha qudilar baqsin deb qo'yib, o'ylarga qilib qaytib, qizning bolasini g'im qilmay baqdi ekan. Tova. Hay bizim ishxondichu qaranglar, cho'ng ishga opayvatdi. Qarab o'tirsam, ikkisi bir-birsi kililarning g'ayvetini qilyapti-ku. Ash kililarni to'naydigan bo'lsam, ash berib deb qo'ysam, mening chaqirib deb qo'yadi.
iş qilibchu qizlar. Bugun mushu bizda kelinlar, maningda kelin bo'lish oldi tug'anlar bu yerga yig'ilib qaptiq danglar. Bizmi tajriba saboqlarimizni oymay so'zlab, maning ozroq ish yutib qo'yaylik. Buni so'ng'ish bo'zak bo'lib o'tamsin. Voy, kim meni bo'zak oldi deydi. Ajabkansa. Shu bo'zak olmay deb ajrashib ketdim, qo'shib olgansa. Hey, astagfirullah. Hey qizlar, bo'ldi qilinglar. Bugun Farida yaxshi maslahatlarni ko'zimizda kirib, nima gaplar qilishmaylik-ku, qizlar bo'ldi qilinglar. Canım dostum, sen çok qarab bizga o'xshamaysa, sen degan noyda baxt kelin. Shuning uchun bizning gaplarimiz sana çok g'aybat oldi o'xshaydi. Shu. Hay, sizning bir jup qo'shmoq baloni, qiynapang o'z bir qo'lliq cho'nqib turibdi. Tamog'im shu yerda, hamma shu yerda. Sizlarning ona bolasi herkes ortiq ketmaydi. O'g'ras. Voy, men ko'rdim. Doktorxonaga borsam, bolalarga vaksin sag'izib beribdi-ki, qiynapsizdan ko'tirishib beribdi. Bizning qiynaplarimiz ashta qilamda. Hey adaş, manda qarab baqsam, bizning ishimizda hammada yomoni senkansan jimo. Adaş manda gumqulroq o'gitib qo'y, bizmi o'ginib olaylik. Voy jinim adaş, buning apsi bo'lgan bo'lsa, biqib beradi. Buningga amal yo'q, shun qiynab biqib berotmamdu ha adasha. Shu do'stlarim, mening sizlarga shunchalik nasligim keldi. Anisilardan bek baxtlichimi? Voy, shukr. Ko'zdan ayırgan nasibini ayırmaptı degandek, qiynanam bana o'zimning apsizdek mehrini berdi. İki qo'shmoq balamni cho'ng qilib, jafo tortib, bek charchayotidim. Voy, ko'ngling yerim qilmag'ina. Voy adash, charchayotidu deb ko'ngling yerim bo'lib ketamda. Voy, hammadan sana shu qo'shmoq bal tug'alamdi, ahmaq. Ye bo'ldi ko'nglingni yerim qilmag'ina, chiqilibchi Farida. Mush to'ydim burun, ancha-muncha tajriba saboqlarni anglab, men qulg'ungni pishirib turganim faqat zin yo'qchimi adash. Hey qizlar bo'ldi qilinglar. Qupa adash. Nima gaplarni qilmag'ina bunday Yeygilasan. Adash, ular ta'virdi gapini anglamayjimi? Adash, anglasam, o'g'il tarafim bek eslardan ne deydi? Adash, sen uchun da xush bo'ldim. Rahmat. Bo'lg'in jinim do'stim. Rahmat. Hey, bolduroq bolliq bo'lib, men bizning qisibimiz buroq qo'shilgan jimo. Deginan kelsin. Men gaqmaypasam, hamma ish yutib ketdinglar. Menmi deb qo'yay, adash. Voy, mening Herkes aldırab tug'ma. Ma İran'ı bilib beqib, sınab beqib, andın tug'. Meni ko'z oldingga keltira. Biz o ajrashib ketdik. Bu o'g'liqning hammasi ash bichar kichik balamga bo'yatmamdi. Hey adaş, neklar? Sana bir gap qilay. To'y kuni yodingda bo'lsin. Hali qiynapang yuzingni ochgan qizil yog'liqni og'a bitar ostin bostirib o'tirib oljimi? Ashta qaydi borma? Hay, nima davatsan? Ay qizlar, ma Farida ashta qildigan bo'lsa, qiynanız uchun mening sizgan sig'dan chiqmaydigan bo'ldi. Voy, Voy yo'q, biz voy men bilmaydiganman to'q. Bir qitim bir do'stimning to'yiga qatnashib, qiz qo'lishning shunda o'gatganini ko'rib qoldim. O do'stimiz shunda qilganti, keyin olsam qiynanisi, mush keliniga maslahatma hech qanday ishni qilmaydi. Demak, ishning foydasini ko'rdi degan gap. Uy, biz to'y qilgan o'qimandiq bu ish. Nodan kelmi? jinim bolla. Mana bir o'qu odamda gap qilinglar. Nega nodan patvachini topgan gapi bu? Hey bolla, o'ylab beqinglar. To'y kunisi qiynanib bo'lgan odam shu kelinni qabul qilib, uning bo'lgan mehr muhabbatini, uning bo'lgan hurmatini ifodalab, qip-qizil yog'liq otib qo'ysa, kelin bo'lgan odam buni bostirib o'tasa, mushumi odimiylik axloq bo'lamdi. O'ylab baqa jinim do'stim. Biz to'y qilgan shu chog'larda qiynanimiz bizga otib qo'ygan shu yog'liqni biz hayajonlanib, uni qadrlab, cho'ng bilib, qatlab bir umr yonimizda saqlaymiz. Voy, onda sen ben iyice ep koygan. Canım adaş. Manda fatvalar herkes işenmedi mi? Tova degine adaş. Bunda fatvalar işense günah bulduğun iş mi bu? Adaş, ma çetelning sehrgarlik kinolarida per qo'llam ishlatmas bunda chalkini o'ynanani. Hay, jinim do'stlarim. Qiynapa shunchalik qo'rqinchliqmi? Bu opam qiynapamni bek mijoz yaxshi, bek ta'lingiz keldi. deb boshlaydi u lekin sizlarniki qo'llarni olsa shunday yaxshi yutib ketganing bek yaxshi ham ko'nglim deydi-ki bek voy deb egilib ketsa mushukjenda o'zi shirdab chog'lab qolarmish deb o'ng'an digina amdi qag'in shu digina adash bizni appagichilik bor onlarimizga egilib turdik-ka voy apir bor voy biz egilib ular g'odib turib oldik-ka mening qiynanam uchun haftada bir qatim berib qolsam ishni shunday
Keldingizmi? Yo'qolib ketdingizmi? Yig'ishsindirdan deb gapgan yo'ldirdi. Voy jinim adaş. Sizlarni sevginib shundaq deydi. Sen pat-pat berib tursang bo'ldi. Jinim adaş o'ylab baqa. Voy balam, keling. Tomoq yeb ketding degan ona o'zi bo'ldi adaş. Odaş, men xizmat ishlab olsam, men oldirash tursam. Qancha oldirash bo'lsin? Berib qo'ysinmanda bu qilning bo'lmabdi adaş. Hey, o'zimizdan gapga kelaylik. Şunu deyman. Qara, sen to'y qilib boldir qozon beshiga chiqib olmajimu? Pekçik o'qib ketibdikanman, qozon beshining ishlarini bilmaydikanman deb suzilib o'tirib ol. Mening qiysinglimga o'xshash. Uchu qara, to'ydan burun bir kul qizdi, to'ydan keyin bir malikaga aylanib, hech ishni o'qimas bo'ldi degina. Uy, hali qaynopamning u qizga kuyib ketishini demaysizlar. Buning bek ko'ngli tuz, faqat yelisi yo'q deb ketdi. Hali samonat degan suv yugurtirgan qizni. Hey, odash yana va. Qara. Agar to'ydan keyin igraya qilib qolsang, men sezgan bo'lsimi, bo'lmasimi ba deb to'qira. Voy, o'nidim kelyotdi, meni ko'nglim tortyotdi. Voy, jinim opamish o'zimning qo'ldan bek chiqib qopdima deb o'zingni faqat ufuratma foydasini ko'rsa. Hey adaş unda. Hey adaş, yana bir ish bor. Ering bor qara. Uy men kiyim-kechak kiyatdim, sibudimni taqaytdim, pul xajlaydim deb pulni xajlab ko'ndirjimu. Bo'lmasa yo'q qara, o'xshash pul xajlamay pulni oyab bersang, atogin azroq pul xajlab qo'ysam bilan so'qishadigan bo'lib qoldi yana. Adaş. Voy, adaş yana bor. Sen tugmabdi degan qo'y. Qara, ash qo'soq kutaga vaqtdan duch qara. Bir qitim bo'lsin. Meni joyida emas deydi deb doktorxonaga yetib oljimi? Oshtama. Bu degan tajriba. Men tuqqa vaqtimni o'yladigan bo'lsam, shunda ko'nglim yerim bo'lib ketdi. Operatsiya qilib o'ron tug'ib yotsam, qaynopam doktorxonaga berib nim dedi deysizlar. Yey, azroq chidib etgan bo'lsangiz, o'z yo'li bilan tug'iladi. Hozirgi yoshlar nim degan chidamas deb nechtirni vachitsan deb etdi. Voy, o'zining qizi bir tug'ib baqsinchi. Voy, tug'di, operatsiya qilib tug'ibdi-kan. Doktorxonaga kelib, "Jinim bolam, ishki kecha uxlayapmidi? Bek ichim siyrilib ketdi" deb yig'lab ko'zini shaptildaq qilib turdi. Oyay, nemish o'xshash ko'zni qarmaydigan-da. O vaqtlarimni o'ylasam, mening ko'nglim yerim bo'ldi. Men tuqqan vaqtimda qaynopamash yo'ldishim kelsa, mening balam charchab ketdi, erib ketdi, ishlayotgan tursa deb doktorxona bir kunmi tug'il qo'ymadi. Bichora opam o'zi 7 kunduz men qarag'an dedinglar. Hay, o'zining qiz tug'ibdi, qanday qildi deysizlar? Voy, ma balaning dadisi nadi ekan? Ishlayotgan bo'lsa ruxsat so'rab, ma bu vaqtni baqsin, xotinini baqsin deb ash o'g'il tarafni keltirib, qirg'i to'kkichi baqizdi. Mana bu o'xshash ko'maydi emasmi? Ashdan qilishlar bu degan tajriba Kepli adaş. Voy jinim qizlar, bugun obdan maslahatni beramizmi kelsak, kelinlar qo'zg'olon qilyaptinglar-ku. Vallah, rost gapni qilsam, gaplar bek eshib ketmasin, yomon bo'ldi. Bizning digimiz yo'q adasham. Qanday qilamiz? Adaş, qaysi uyda yo'q? To'y qilganki unda ishlar bo'lib turdi. Bek sig'irlab ketsang, hamma uydan chiqib bir tasqan. Kan qo'saqroq bo'lsa uyga ketdi emasmi? Sen rahat, boshqalar rahat yashaydi. Bichar opalarimizni, dadlarimizni charchaydi. Bizni ming bir japat cho'ng qilib, degan vaqtida nevrisini apirib, etkik sepirimiz emasmi adash biz? Bek to'g'ri donjimo jinim adash. Qizlar, o'zinglar bilasizlar-ku. Mening cho'ng opam divanlish kasallik giribdor bo'lib, oxirida bizning uyda uzidi. Opam dadamlar cho'ng opamning oxirat kunlarida o'simi cho'ng opamni beqib oldik deb shuningdan xo'shal. Cho'ng opam uyda hech qaysimizni tillimismi? Opam bicharni kunda tillaydi. Opamni tunimaydigan bo'lib qolgan emasmi? Opam bo'lsa, qaynopam kasalligida shunda qilyotdi deb to'g'ri tushunib, davomli turda xizmatini qilaverdi. Oxirida qanday bo'ldi bilamsizlar? Cho'ng opam oxirgi kunlar kelgan chaqda hech qaysimizni taniyolmay, opamni tunidi. Opam bilan sirdishib, opam bilan mungdishib, opamdan rozilik elib, opamning quchog'ida jon uzdi. Yoshlik degan yerda qolmaydi adash. Shu. Mana hozir o'zinglar ko'rib turibsizlar. Ko'z tegmasin. Opam dadamlarning salomatligi shunday yaxshi. Hamma odam ota-onasining duosini olgan deyishyotdi. Ajrning tigi oltinkan do'stlarim. Men sizlarga bir xabarni yetkazaymi? Nima? Jim o'tir. Odash men tashab Hay, mana qinotsi bilan qinopsi hozir malana cho'ydi-chu, mehmon bo'lyotdi. Ashlama. Hey, sajab hech bo'lmagandek jim o'tiribsizlar yana. Ajab bir. Voy, shu mushnolar ikkinchi qatim kelishi. Vallahi yarışib qolsa, kichik bola o'tirdi, yetim bo'lib qolsa deb kaptikan shu. Bek yaxshi.
Onun üstüne mabalım keşke uçur yollaverdi. Pes küçüğüm paran şeyli dep. Oy dostlarım yani kim bulatdı? Aa balamның dadısı. Sinimi avar qilmayli bugun shunda yaxshi o'tirdik, yaxshi mungdashdik. Xotirjam bo'linglar do'stlarim. Men cho'qqum baxtli bo'laman. Yaxshi kelin bo'lishga tirishaman. Hammamiz baxtli bo'laylik, qanday dedim? To'g'ri Bo'ladi. Anda shunda tatlı hayvatlarni qilib sapdik. Bizning shu tatlı qinonlarimizni yosh vaqtida ancha-muncha tatlı hayvatlarni qilib salgan bo'g'itdi. Shuni ular tashlibda deb o'yildim. Ey, faqatli qilmasaqmi, qo'saq ko'pigida sangishish qo'sig'imiz yo'g'nab ketmisin. Biga ancha-muncha ish pushig'imizni chiqarib oldik shundami, ya? Unda dema do'stim. Qinoni bo'lishni unchalik oson emasligini, balkim kunlarning birida bizni qinoni bo'lganda ondan his qilishimiz mumkin. To'g'ri gapirdi. Hayay, obat yo'q, o'zaro unum deyishdik, bunum deyishdik. Muşta fursat kelgan dardimiz ancha-muncha tugib olganning ziyn yo'q. Mana yenimizda yaxshi kelin bo'lgan onaning qizi. Mana nani kelin bo'lgan do'stimiz bor. Biz ma'atdan boshlab bulardan o'ginib, yaxshi kelin bo'laylik, qaynopimizda yaxshi o'tsak, ay buningda xotirjam kun bulamdi qizlar. Shunami? Qizlar, bugundan boshlaylik shu. Bir egizga hammamiz bir-birimizga yaxshilik tilaylik. Hammamiz bir-birimizga baxt tilaylik. Baxtli bo'l jinim, adashmaymiz. Baxtli bo'l.